Bugün Volga klubu spor ekan. Bitta Volga'ga obzor qilamiz. Mallaki xarakteristikasi bilmayman Volgalarni. Umuman tushunmayman. Faqatgina bilasizlar inomarkani tushunaman. Tushunmaydigan mashina ham bor ekan. Men buni xarakteristikasini zo'r bilaman. Xo'p, gaz 24, xo'p. Aytayman nimaligini. Bitta xarakteristikani aytaman. Buni kuzovidan bor-ku. Bir 24 ta kobil chiqadi. Yo'g'a? Vachas. Metallonga topshirsa. Oke, mana mashina kimniki? Volga. 21mi? Siznikimi, oke? Voy, bu 24 emasmi? 21. Bu 21. Yili necha, oke? 1970-yilga, oke? 70-yili. 70-yil oxirgi partiya, 3-seriya. Bitta g'alati savol beraman. Kraska tozami? Kraska 2-partiyasi kraska, oke? 2-partiya. 2-partiya kraska, oke? Volga kraska, tank-ku. Volgachilargacha, ya'ni kraska haqida boshqacharoq savol beriladi. Nechinchi sinf kraskada savol beriladi? Ay, gapirlarga. Okay? Bitta narsa ana qilaman, prosta xafa bo'lmang. Hozir tariqasi, nasrini ko'ngil ko'tarish uchun ham ko'rayotganlar ham, anu bir xil negativni ham ko'ngil ko'tarsin, okay? No, no qo'ying, no. Ko'rasizlar, bilaydi kuch bor. Bilaydi kuch bor. Bilaydi kuch bor. Bo'lmasa ham umidda bunday. Ha, okey, mana menda misol uchun kuch yo. Bizni okey, gidravlikka o'rganib qo'yganmiz-a. Shunaqa, shunaqa, okey. Qani qolganlar ham bor, kimniki qolgan mashinalar? Men mashinani ko'ring, u ichini men qiziqdimlarga. Keling. Sizda ham bilaydi kuch bormi? Narvanlaymi? Qani bitta ko'ringlar. Mashinangiz yili necha, okey? 81. 81. Necha yosh bo'yapti? Katta bo'yapti. Mandan katta ekan. Katta katta. Mandan katta ekan, oke? 42 yosh bo'libdi mashinangiz, oke? Lekin nechinchi sinf kraska? Birinchisi. Birinchisi o'zinikimi? Yo'q, qilingan, sepilgan-a. Qarang, rasxod qancha mashina bo'lganlar, oke? Benzindami? 15 tadan 20 tagacha bo'ladi-da. Mani ustangim 2-3 turbinada, oke? 13 ta rasxod ani spokoyni yursa, bossa 15 ta 17 tagacha chiqadi. Oke, oke. Qarang, tasavvur qiling, to'qnashib ketib qoldi-da mashinalar-da. A, yo'q, yo'q. Orqasiga to'g'rilar. Unaqa payt qolmadi. Unaqa payt. Chunki mashina bo'lganda tushatda yonimdan qoqib. Ha, ha, shunaqa. Kelinglar, okelim, do, men bitta turinglar. Bir ikkita savol. 95. 100 da yuradi. 95 da yuradi bular. 92, 95, boshqasini qo'yib bo'lmaydi. 80 qo'ysangiz shirinlaydi. Aka necha litrman? Turman, to'g'risi Volgalarga ana. Q4. Q4mi? Ha, okey, bo'ldi, sekin ketamiz, sekin. Nima edi modeli? Nima derdi? 24 ha? 24 10. 24 01. Nima farqi aka? Men reshotka radiator boshqacha ekan. Aha. Ha, bu yangicha bo'lib. 92. 92. Bu nima motor necha? Bir xilmi? Q4mi? Q4 bo'ladi, bir xil. Gap bo'lishi mumkin, lekin taka agressivniy ekan. I mana bunaqa diskalarga yomon qiziqishardi. Mana shu 2000-yillar taka moda bo'ladi mana shunaqa diskalar. Mana bu yili yangiroqmi bularni? Ha, bular yili yangi. Necha buni yili? Kimniki? 2000? 2000-yil bo'li anu navorochni, nima funksiyasi bor bularga qaraganda, nima xususiyati? Injektor. Bitta shunda. Ana undan ham yangi ekan, Nodir aka, ana oxirgi sundan ham yangi ekan shekil. U necha yili? 2000. 2000? Siznikimi? Sizda ham injektor, ha? Ha. Prostoy motor. Ha? Prostoy motor. Prostoy? Benzin. Aka, buni markaz kuzovi nima? Nomi nima? 3110. Mana buni-chi? 3102 Akulasi bu. Ha, Akula mashina. Bu Akula deydi. Akula mashina. Volgalarni ham qaranglar, turlari ko'p ekan. Takoy klassik bo'lib turgan mana shu rangi ham. Mana shu ikkiga minaman bu. Kelasi. Zaqillarniki temir metalligi ham bor. Bu botta hozir Volga klub zbor bo'yapti-da, qaranglar mana. Bu yoqqa o'tdinglar, mana bu yoqdan aloqa, bular o'tishmayapti. Vodiydan, Voxadan ishtirokchilar bor-da. Bu yoqda hozir Samarqanddan akalar kelyapti. Samarqand mehmonlarimiz bor, ular keladi. Biz Vodiga borib turib, Vodiga mehmonlar keladi. Har doim uchrashib turamiz. Qiziqardim aka. Har doim qanaqa qilib, bu klublarni yig'asizlar, Telegram kanal ochilgan. Telegram kanal bor, zbor deyiladi. Zbor qildi, hamma har doim aloqada bo'lib turiladi, hammasi har doim. Okey, bitta narsa aytaman, men noto'g'ri tushunmaysizlar. Mana shunaqa zbor, mana shunaqa aloqalardan ma'no, mantiq, maqsad nima, okey? Maqsad bitta akukachilik. Akukachilik, yaqinchilik. Oddiy sinfdosh og'ayni qanday oqibat davom etsa, akukachilik har doim bir-birimiz poddeshka bo'ladi, masalan, ko'chada qolib ketdingiz, boshqa bo'ldingiz, kimgadir qanaqadir yordam kerak.
yapıyor. Toy hasham. Bunaqa joyda qardon yig'ilib turamiz. Zo'rlarga qara. Shunaqa bo'lgani ham yaxshi. Oddiy mashinasi bor, okalar qanaqa darajada yaqin bo'lib, to'yda ham birga bo'lishadi. Mustang klub ochamiz ham, ha? Beshta kishi boshda o'tirasizlar, o'sha yerda shu turib. Yo'q. Mayli, shuni bo'lsa ham-da. Kimniki u mas'ul? Sizniki kim, aka? Yilinchi 90. 90 rodnoymi, zavodmi? Yo'q, Krasnoyarsk zavod emas. Zavod emas, ha? Nechta sloy bo'libdi? Ikkitami shunaqa bo'libdi. Ikkita. Premyerni ikkita bo'lsam ishda. Okay, qarang, mana shu mashinangizni sotsangiz, nech pulga sotiladi? Moskvich. Adashmasam, 12 millionda ko'rdim internetda, aniq. 12 million. Shuni ko'rdim internetda. 1 ming dollar atrofida ekan. Shunaqa ekan, pulga menda. Men buni narxi nech pul mana, qarang. 2 million mi? 2.5 ga tortadi. 2.5 ga tortadi. Yil eski-ku, okay, nima hisob? Yo'q, yo'q, nodir aka. Mashda adashingiz, okay? Bittiga gapiraman. Bunaqa klassik avtomobillarda yili bo'lmaydi, ularning sostoyaniyasi bo'ladi. Endi egasidan so'raydi, nima deyakanlar demoqchisiz? Aka, siz nima deysiz? Nimaga qimmat mashinangiz? Fikringizni ayting. Buni o'ziga yarasha hozirgi paytda asosan boylar sotib o'zi uchun fanatizm deydi-ku. Servatga yasatib qo'yish. Yasatib qo'yadi. Sotasizmi nobodni? Yo'q, 2.5 ming bersa. Yo'q, bu pakalini o'tib ketgan mashina, aka. 3-chi pakalini men haydaganman. Ha, yo'q, avloddan avlodga. Avloddan o'tib ketdi. Meros. Gap yo'q, rahmat. Haydaganlar, odam haydaganlar, men haydaganman. Gap yo'q. Bu yerda naq muhim emas-da. Ana bizda bitta polirovka qiluvdik mashinaqa mashina. Ha, ko'rdingizmi? Qiluvdinglar. Zo'r edi ham, sasteniz. Ford Mustang'i borlar, aloqaga chiqinglar, bitta klub ochamiz. Shunaqa. Okey, oqibatingizga ko'z tegmasin. Mazza qildi okalar, lekin. Klubingizga ko'z tegmasin, charchamanglar. Rahmat, salomat bo'linglar. Mayli, charchamanglar.